Qanaqa qilib kirmoshidan kelib turgan noxush hidni yetkazish mumkin? Buni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Shu paroshli solinadigan joyiga limonni kislota bor, shunaqangi. Olasizlar bitta paketcha, olasizlar ikkita paketchani. Shunga sovuramiz. Yoqib olamiz. Endi kirmoshlarda o'zi asosiysi achiska parvandagi rejim bo'ladi. Bu bunda yo'q ekan, o'shaning uchun o'zgartirib xlopikka qo'yamiz. Suvda haroratini ko'tarib 95 ga qo'yib olamiz. Keyin plate bosamiz. Plate bosganda o'zi aynan turib 1 soat, 1 yarim soat chiqarib beradi. 3-kunchi tegmaysizlar. Yana bir eslatma, bu limonni kislotani to'g'ri oy 5 oyda bir marta ishlatish kerak, unaqangi ko'p ishlatib bo'lmaydi, kirmoshlarning zarari bor. Ichidan chiqib turgan musullari. Keyingi videolarimizda nima sababdan shunaqangi hid kelib qolishini tushuntirib beramiz.